Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini yoqib qo'yishni unutmang do'stlar. Xo'p do'stlar, bu videoimizda sizlar bilan Your Fantastic dasturini ko'rib chiqamiz. Bu dasturimiz orqali biz sarmoyasiz ravishda dollar ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'p do'stlar, bundan juda ko'p marotaba pul chiqarib olganmiz. Hozirda 100% to'lab bermoqda do'stlar. Bunga o'xshagan dasturlar manzili kommentariyada bo'ladi. O'tib bemalol foydalanishlaring mumkin. Shunchaki kirasiz, ro'yxatdan o'tasiz, uxlashdan oldin yoki kunduzi ish qilayotgan turgan mahalingizda telefoningizni ekranini yoqib qo'yib qo'yasiz. Bo'ldi do'stlar. Shu, boshqa hech narsa qilmaysiz. Bizdan boshqa hech bir narsa talab etilmaydi. Telefonimizda internet kerak bo'ladi. Shu ekran yoniq bo'lishi kerak. Bundan biz pul chiqarishimiz uchun mana shu yerni bosamiz. Bu yerda Payeerni tanlaymiz. Bu yerga summani kiritamiz do'stlar. Hop, bu yerga Payeer raqamni yozishib olishimiz kerak. Va bu yerga summani yozamiz do'stlar. E'tiborli bo'lib yozing. Bo'lmasa to'lab bermasligi mumkin. Ko'p yozib yuborsangiz ham chiqarib bo'lmaydi do'stlar. Hop do'stlar, hisobimizga tushib keldi. Bu yerdan istoriyani ko'rishimiz mumkin. Barchasi to'lab berilgan do'stlar. Bu dasturimizdan 5 dollargacha pul chiqarganman do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek 5, salkam 5,5 dollar chiqargan ekanman. Eng ko'pi. Xo'p do'stlar, dasturimiz 100% to'lovda. Barchangizga taklif etaman dasturni do'stlar. Bemalol o'tib foydalanishlaring mumkin. Bizdan shu sarmoyasiz ravishda ishlashimiz mumkin bo'lgan saytlardan, dasturlardan biri do'stlar. Barchangizga rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Keyingi videolikda ko'rishguncha do'stlar.